Bundan 40 yil burun Iron butkul o'zgardi. Islomiy inqilob dunyo siyosatini ham ostin-ustun qilib yubordi. Inqilob markazida ikki shaxs, Oyatulloh va Shoh turar edi. Ikkolon orasidagi raqobat esa Iron jamiyati shakl shamoilini ham chizdi. Ular Ironning qarama-qarshi ikki qatlamidan chiqqan. Shoh Muhammad Rizo poytaxt Tehronda boy oilada o'sgan. Ruhulloh Humayni esa viloyatlik yetim bola edi. Bo'lg'usi Oyatulloh muqaddas Qum shahrida fiqh ilmini o'rgandi. Bo'lg'usi Shoh esa Shvetsariyada ta'lim oldi. Humayni islomiy falsafa axloq hadisini oldi. U qirollik oilasini Eron xalqi va madaniyatiga xiyonat qilmoqda deb aybladi. Shoh esa g'arbni, g'arbning boy hayot tarzini sevar edi. G'arb ham o'ziga taqlid qiluvchi shohni qo'llar edi. Britaniya matbuoti esa shohning to'yini rosa olqishladi. And if you want proof that the unchanging East has changed, look at these pictures of Princess Fozzie, 17 years old, with hazel eyes and black hair. She might be walking along a street in Paris. Aslida esa g'arb Ironning yerosti boyligini sevar edi. Ironning hisobsiz neft boyligi Britaniya nazoratida edi. Oddiy Iron xalqi esa bu boylikdan foyda ko'rmasdi. Bosh vazir Muhammad Musaddiq 1951-yil neft boyligini davlatga qaytarmoqchi bo'ldi. London talvasaga tushdi. Abadan, the world's largest oil refinery which British enterprise and money built, may pass out of British control if Persia carries out the vote for nationalization. Musaddiq esa neftni xalqqa qaytarishga qattiq ahd qilgan edi. Shu bois AQSh va Britaniya Musaddiqqa qarshi fitna boshlashdi. 1953-yil G'arb fitnasi Eron demokratiyasini o'ldirdi. Britaniya Erondagi hayot haqiqatini ham buzib tasvirladi. And after 9 hours of bloodshed, the forces of the Shah were in command and Mossadegh's reign as virtual dictator of Iran had ended. Yakka hokim shoh boshqaruvi o'rnatildi. Humayni vatanini g'arbga sotgan shohni qoralab chiqdi. Shoh Rizo esa Eronni dinsiz jamiyatga aylantirishga intildi. Shoh hatto AQSh harbiylariga daxlsizlik berdi. Bu qaror Oyatullohni g'azabga soldi. Shoh Humayniyni Erondan chiqib ketishga majburladi. Hijratda o'tgan 14 yil Oyatullohni yanada kuchli shaxsga aylantirdi. Vatanda esa Muhammad Rizo o'zini shahanshoh yoki shohlar shohi deb atadi. Shoh o'z tanqidchilarini ayovsiz jazolar edi. Humayni esa shoh Eronni tark etsin deb chaqirar edi. 1978-yil Eron xalqining sabr kosasi to'ldi. Shohga qarshi isyon boshlandi. Bir yil o'tib, Oyatulloh vatanga qaytdi. Endi shoh vatandan chiqib ketdi. Bugun inqilobdan 40 yil o'tdi. Ikki rahbar ham endi yo'q. Eronda hozir boshqacha noroziliklar bo'y ko'rsatmoqda. Qachondir inqilobni qo'llagan ko'pchilik eronliklar bugungi ahvoldan norozilar.